Badiiy sahnamiz markazida siz bilgan, siz tanigan xonanda Oybekjon Yusupov. Bir shirin, bir achchiq totyapman, gohi chang, loyga botyapman. Bir shirin, bir achchiq totyapman, goh chang, goh loyga botyapman. Aravamni o'zim tortyapman. Sizga nima, sizga, g'iybatchi? Aravamni o'zim tortyapman. Sizga nima, sizga, g'iybatchi? Oddiygina hayotiy tarzim, turmushimdan yo'q biror arzim. Oddiygina hayotiy tarzim, turmushimdan yo'q biror arzim. Bo'lsa bordir 3 turzim qarzim. Sizga nima, sizga, g'iybatchi?